Yakutsk Lena daryosining asosiy bandargohlaridan biri. Ushbu bandargohning ochilishi daryodagi muzlar erishiga bog'liq. Arktik yoz mavsumi juda qisqa va aynan ushbu sanoqli haftalarda ushbu bandargohda juda ko'p ishlar bajarilishi kerak. Daryo bo'yilab yuk tashuvchi barjalar va yo'lovchi kemalar tinmasdan harakat qilishlari uchun ularni aynan shu portda ta'mirlash ishlaridan o'tkazishlari kerak va navigatsion mavsumga tayyorlab qo'yishadi. So'nggi 10 yil ichida Markaziy Osiyolik mehnat muhojirlari Rossiyadagi arzon ishchi kuchining asosiy manbasiga aylanganlar. Ular ish ilinjida Yakutiyagacha borishga tayyor va har qanday ish topilgan holda o'zlarini baxtiyor deb bilishadi. Ertalabdan kechgacha Rossiya Federal migratsiya boshqarmasiga qarashli pasport bo'limi oldida muhojirlar to'planadi. Yakutiya muhojirlar uchun hattoki Sibirning tabiiy sharoitlariga solishtirganda ham o'ta ekstremal o'lkadir va u yerning yashash sharoitiga moslashish issiq iqlimli mamlakatlardan kelgan Markaziy Osiyoliklar uchun o'ta qiyin. Ularning havo harorati -50 ta tushganda ham ishlashlariga to'g'ri kelishi mumkin. Bu yerda ish topish imkoniyatlari Rossiyaning boshqa mintaqalariga qaraganda anchayin ko'proq. Yakutiyada iqtisodiy inqirozga qaramay qurilish miqyosi katta. Ko'plab muhojirlar qurilish inshootlarida ishlashadi. Ular abadiy muzlik sharoitida muzlagan yer ichiga xodalarni o'rnatib, ko'p qavatli imoratlarni soladilar. Shahar markazida Stolichniy yoki xalq orasida Xitoy bozori deb tanilgan savdo markazi joylashgan. Biz u yerda O'zbekistondan kelgan muhojirlar taksichilik qilishadi deb eshitgan edik. Baxtiyor ismli muhojir Yakutskga qanday yo'l orqali kelgani va o'z yashash sharoitlari haqida gapiradi. Poyezddan Toshkentdan Novosibirgacha, Novosibirdan Aldan, Aldandan Baqiga taksiga. Taksi 12 soat. Aldandan Baqiga asfalt yo'q edi. Bunaqa asfalt bo'lishi mumkin emas, bunaqa pogoda. Yashash sharoit kvartira sotib olamiz. Yashayveramiz. 2 kishi turaman. 2 xonali kvartira. Rossiya puli bilan 8000 rubl. Uyga pul jo'natmasa berga nima qilamiz? Topilgan paytda, bo'lib qolgan paytda jo'nataveramiz, yig'ilib qolgan paytda. Endi topsa bo'ladi, kimga qandoq shu 1000 dollarga borsa bo'ladi. Muhojirlarning vatanga jo'natadigan pullariga O'zbekistonning ko'pgina qishloqlari yashab kelmoqda. Xitoy bozorining kiyim-kechak sotadigan qismida biz qirg'izistonlik Aygulni uchratdik. U boshida bir o'zi kelgan. Hozirda esa butun oilasi bilan Yakutsk shahrida yashab keladi. Aygul hamma qatori qanday qiyinchiliklarga yuz tutgani borasida gapiradi. Anan qiynaldim, avtobuslar ishladim, konduktor bo'lib. Anan yurib magazinga chiqdim, bozorga chiqdim. Tandavista jumushdi. Bizga ishlash deb kelganda endi ishlash kerak, qanday jumush bo'lsin. Shu ishlayapmiz. Hozir bozorga kirgan shu rinokda ishlayapman. Бұрын женский вещімен іштеген, азыр жарым жыл болып қалды, свадебныймен іштеп отырмын. Мұхажирлардың әксәрі Айгүлге оқшап, халі бері ояққа махкам тұрып алмағанлар. Қашқадариялық Юлдыз 30 жаста. У Якутскте өзбектер ашқан еманханалардан бірінде идиш тавақ жуады. У төрт оғлын анасына қалдырып Россияға келген. Фарзандарыңыз жаш па? Nimaga hayajonlanding? Gapni nimadan boshlashni bilmayman. Katta o'g'lingiz haqida gapiring. To'rt nafar farzandim bor. Keyin katta o'g'lim 13 yoshga to'ladi. 7 sinfga o'qiydi. O'g'lim 5-sinf tugatgan. 3-sinf, 1-sinf tugatadi bu yil. 4-chi o'g'lim sentyabrda oxiriga 3-ga to'ladi. Sharoit og'irligi uchun sog'lig'im nimasi sog'lig'i sababli xo'jani meni Rossiyaga olib keluvdilar, boshimni ko'rsataman doktorlarga deb. Barnaulga 3 oy turdik. Men uyga o'tirdim.
xo'jayinim ishladilar. Qayerda? Stroykaga. Qurilish. Shkaturka ish bilan shug'ullandilar. Yulduzni tinchitish maqsadi biz bolalarning suratlarini ko'rsatishni so'radik. Bu kattakon o'g'lim Mavlonjon 1996-yil tug'ilgan. Hozir 7-sinfda o'qiyapti. Men 16 yoshimga turmushga chiqqanman. 12 yoshimga kattakon farzandim tug'ilgan. Eng kattakon farzandim Mavlonjon. Bu ikkinchi o'g'lim Mardon. Bu uchinchi o'g'lim yoshlik suratlari. Bu ham Mushodjon uchinchi o'g'lim. Bu ham shu uchinchi o'g'lim. Ha, bu men 2006-yil tushganmiz. Bu yoshligi 2004-yil 1 yoshar payti tushirganmiz. O'zbeklar juda ham ko'p. Qayerga bormasangiz ko'p o'zbeklarni uchratasiz, qiynalmaysiz. Magazinga kirasizmi, bozorga borasizmi, biror nima xarid qilasizmi? O'zbeklar bor. Gaplashishga, narsa xarid qilishga qiynalmaysiz. Albatta, hamma joyga o'zbeklar bor. Men qiynalganim yo'q, misol uchun magazinga chiqib bo'lmasa, hamma joyga o'zbeklar nimalar bor. Hamma ham pul topish maqsadida keladi, ishlaydi. Shu uchun hayron bo'ladigan joyi yo'q menimcha. Biz o'zbeklar bilan kelib, o'zbeklar bilan birga yashaganmiz. Men ko'chaga chiqib ishlab, anaqa qilganim yo'q, shu men qiynalganim yo'q uncha. Bitta uyda o'zbeklar bilan turardik. Bitta uyda ijaraga olib, 6 kishi bo'lishib turardik. Barnaulga. Barnaulga. Ikki xonali uy. Ne, kvartira emas u, shuni qurilgan uy. O'sha uyda ijaraga olib, 6 kishi pul to'lab, o'sha yerga turardik. O'zbeklar. Shu uchun qiynalganim yo'q, gaplashishga yo bir nimaga. Rejissyor arteriya жизни bo'lganda bu hayotni arteriyasi bo'lgan bu oldin. Bu samolatlarda samolat bo'lmagan, hali chanada yurgan odamlar, chanada endi ko'p yura olmaysizda. O'zbeklar jamoasining sobiq raisi 74 yoshli Shukurilatya Turdiyev 30 yildan beri Yakutiyada tadbirkorlik qilib keladi va u Lena daryosining xususiyatlarini yaxshi bilib qolgan. Shuralar davrida ham Shukurilatya xo'jalik sohasida katta ishbilarmon edi va O'zbekistondan meva sabzavotlarni olib kelib sotardi. Men hali nimadan olib kelardim, nimalar, qaram olib kelardim, 1,5 ming tonna, 2 ming tonna piyoz olib kelardim. Uni to'q kemaga solib, 8 sotka, 9 sotka deb olib kelardim. Buni nima zaklat kelgan bular. Kuzda bo'ladi. May oyida уже qaramdan boshlardim olib kelishdi. Surxondaryodan qaram urardik biz. Hali 1000 tonna qaramni urib, kema bilan olib kelardi batga. A, kuzda piyoz olib kelamiz, tarvuz piyoz olib kelardik. Bu meni ishim edi shu. Shukur akaydan hozirda kelayotgan muhojirlarni shunchalik azob oqibatni boshidan kechirishga nimalar undaydi deb so'rayman. Endi uni menim nazarim uchun qanday bu sal morbut yetti qiyinchiligi bordir O'zbekistonda bor nima men uni ayta olmayman u menga yo endi sababini endi bu qanday desa bo'ladi yosh bolalar yosh odam salpal oyligini ko'proq battda bo'lyapti u bu bo'lyapti shunga kelyaptida ba'zi xabarlarga ko'ra demak O'zbekistondan Qirg'izistondan butun mahallalar bilan ko'chib kelishyapti odamlar shu haqida biror narsa aytsangiz endi mahalladan mana misolchi menda ham obshpit bordi endi men endi chetdan bitta odam misolchi olib kelganmanmi u mahallaga boradi 5-10 so'm puldor bo'lib boradimi haligi havaskorlar bo'ladi men ham boray deb telefon qiladi bo'pti deb chaqiraman mana shu yerga kvota yarasha и так qolganlari ham shunaqa hammasi kompaktni yashashga xohlaydida bir birini tanisa yaxshida qo'shni ha конечно shu meni misol uchun qo'limda только mahallam только oqariqni mahallasi qo'ldim ishlayapti 7 odam ishlayapti только mahalla boshqalar menga kerak emas nimaga deganda gapimni unutadi ularga и добросовестно ish qilyaptilar men ularga ishonaman и ular menga davlat qilyapti shunga qarab boshqalar ham shunaqada boshqalar shu asli farxonalik bu kishi 90-yillarda O'zbekistonga qaytib borgan muammolarga duch kelib mamlakatni tark etishga majbur bo'lgan